Bugundan boshlab Komil Allamjonov prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Nega u yana administratsiyaga qaytarildi? Ushbu tayinlov prezidentning amaldagi matbuot kotibi Sherzod Asadovning ham katta o'rni bor. Eng asosiysi ushbu tayinlov Qoraqalpog'istondagi ko'ngilsiz voqealardan so'ng sodir bo'ldi. Ani уже в тюрьме сидят. Bunday namunali holatni biz har doim ham har kun ham ko'ravermaymiz. Komil Allamjonov prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Shu munosabat bilan u hamma bizneslaridan chiqishini bildirdi. Shu kungacha Allamjonov yagona imtihon markazi brendiga egalik qiluvchi Autodriver Studying 100%lik egasi va avtotest kompaniyasi asoschisi, Iman Media, Milliy telekanal studiyasi mas'uliyati cheklangan jamiyatlarining hamda Milliy telekanalning egasi, rahbari, asoschisi edi. Darvoqa u biznesmen sifatida avtomaktablarda poraxo'rlikni yo'qotish uchun kurash boshlab, dastlabki muvaffaqiyatlarga ham erishgandi. Allamjonov 2017-yil yakunidan 2018-yil oxirigacha prezident matbuot kotibi, prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari lavozimida ishlagan. Keyinchalik u administratsiya huzuridagi AOKaning rahbari sifatida ishlagandi. O'sha davrda yo'q Allamjonov ommaviy axborot vositalari jamoatchilik bilan til topisha oladigan, tanqidni ko'tara oladigan rahbar sifatida ko'zga ko'ringan, hurmat qozongan edi. Xo'sh, nega u yana administratsiyaga qaytarildi? Administratsiyaga hozir jamoatchilik bilan jamoatchilik tilida muloqot qila oladigan, uni tushunadigan va ayni vaqtda jamoatchilik tomonidan hurmat qilinadigan, ishoniladigan yuqori saviyali kadrlar kerak. Eng muhimi uni yoshlar hurmat qilishadi. U boshlagan, yo'q homiylik qilgan loyihalar yoshlarga yoqadi. Birgina zakovatning o'zi bunga katta misol. Ha, Allamjonov shunday kamyob kadrlardan biri. Allamjonovni madaniyatli rahbar ham deyish mumkin. U nafaqat do'stlari, balki dushmanlari bilan ham madaniy muloqot qila oladi. Masalan, u AOKaning rahbari bo'lgan davrda Ozodlik radiosiga nisbatan murosasizdek ko'rinardi. Blokirovkada bo'lgan barcha saytlar va ommaviy axborot vositalarini blokirovkadan chiqargan bo'lsa-da, Ещё один вопрос, который меня лично очень интересует. Сразу после вашего назначения главой агентства в стране неожиданно включили Facebook и YouTube. Совпадение? Нет. Мы постарались. А можешь сказать, кто блокировал непосредственно? Зачем это нужно было? В чем смысл этого мероприятия? Они уже в тюрьме сидят. Ozodlikka nisbatan bunday muruvvat ko'rsatmagandi. Ammo so'nggi bir yil ichida u Ozodlikka eng ko'p intervyu beradigan o'zbekistonliklardan biriga aylandi. U Ozodlikning ham tilini topa oldi. Uni ehtimol murosaga keltirdi ham deyish mumkin. Ozodlikni nega blokirovkadan chiqarmaganini ham Ozodlikning yuziga ochiq-oydin ayta oldi. Bunda Allamjonovning nisbatan noto'g'ridek ko'ringan qarorlarini qayta ko'rib chiqish quvvatiga ega ekanini ham ko'rish mumkin. Allamjonovning madaniyatli rahbar ekanini ko'rsatib beruvchi yana bir misol bor. U har doim har qanday nizo, har qanday qarama-qarshilikni huquqiy maydonda hal qilish kerak deb hisoblaydi. Hatto u sening eng ashaddiy dushmaning bo'lsa ham. Allamjonov o'zining Allamjonov aybdor nomli avtobiografik kitobida eng ko'p tilga olgan shaxslardan biri bu O'zmetronom sayti rahbari Sergey Yeshkov. Kitobni o'qigan bo'lsangiz, Allamjonov uni qo'shtirnoq ichida qanchalar yaxshi ko'rganini his qilishingiz mumkin. Allamjonov so'nggi 2 yildan beri davlat darajasidagi rasmiy biror bir lavozim egasi bo'lmasa-da, lekin har qanday rasmiyroq shaxslar katta mavqega ega bo'lgani sir emas. Lekin u o'zining bunday nufuzini ayrim boshqa mas'ullarga o'xshab suiiste'mol qilgani yo'q. Yeshkovni tuhmat uchun ko'chaga chaqirib, ko'chada gaplashgani yo'q. Sudga berdi. O'zining haqligini, Yeshkov noo'rin axborot tarqatganini sud orqali isbotladi. Bunday namunali holatni biz har doim ham har kun ham ko'ravermaymiz. Ushbu tayinlovda shubha yo'qki, prezidentning amaldagi matbuot kotibi Sherzod Asadovning ham katta o'rni bor. O'sha vaqtda Allamjonov rasmiy bir lavozim egasi bo'lmasa-da, Asadov va Allamjonov tandemi 2021-yilgi prezidentlik saylovi kampaniyasining tarixda bo'lmagan bir miqyosda muvaffaqiyatli olib borilganini ta'minlagan edi. Asadov o'zicha alohida kuchli mutaxassis, ammo Allamjonov bilan yanada samaraliroq.
Bundan ise nafaqat ular ishlaydigan tashkilot va ular xizmat qiladigan xalq yutadi. Asadov aynı shu tayinlovga o'z rahbarlarini qo'ndira olgani, uning administratsiyada qanday o'rin tutishi, salohiyati qanchalik katta ekanini ham bildiradi. Eng asosiysi ushbu tayinlov Qoraqalpog'istondagi ko'ngilsiz voqealardan so'ng sodir bo'ldi. Ushbu voqealarning oldini olish mumkinmi? Mumkin edi albatta. Buni prezident 2 iyul kuni Nukusga borib, Qoraqalpog'istonlik deputatlar bilan uchrashganda ham aytgandi. Xalq norozi ekanini nega menga aytmadilar endi? Men har safar ochiqman. Nima telefon qilib menga aytmading? Men shunday odamlar norozi va hokazo. Men ham odamku, menga ham Qoraqalpog'istonda ertangi kuni kerak-ku, tinchligi kerak-ku. Kuzatuvchilarning fikricha, prezident administratsiyasining avvalgi rahbarining iste'foga chiqarilishiga ham aynan Qoraqalpog'istondagi vaziyat haqida vaqtida ro'y-rost axborot bermagani sabab bo'ldi. Ortiq bunday holatlar bo'lmasligi uchun jamoatchilik fikri, xalqning kayfiyati haqida o'z vaqtida ortiqcha bo'yoqlarsiz chaplanmagan axborotni bilib turish uchun ham administratsiyada yangi lavozim joriy etildi va unga shubha yo'qki, munosib kadr qo'yildi. Allamjonov xalqning kayfiyatini to'g'ri va to'liqonli o'rgana oladimi yoki yo'q, bu haqda hozirdan biror nima deyish qiyin. Lekin bir narsa aniq. U o'z hayotini xavf ostiga qo'yib bo'lsa-da, eng achchiq haqiqatni, shu haqiqatni eshitish kerak bo'lgan odamlarning yuziga ayta oladi. Bundan qo'rqmaydi. Nima bo'lganda ham hammasini vaqt ko'rsatadi.